Bashoratlarga qisman ishonish yoki ishonmaslik har bir kishining o'ziga bog'liq. Har bir inson o'z e'tiqodi, dunyoqarashiga qarab xulosa chiqaradi. Burjlarning 3ta belgisi 2022-yil yoz oxirida hayoti tubdan o'zgarishlari kutilmoqda. Munajjimlar bashorati burj doiralarining ba'zi vakillari yaqin kelajakda haqiqiy omadli bo'lishlarini aytishdi. O'qitar burji hayotning barcha sohalarida o'z omadlarini sinab ko'radi. Chunki ular uchun tom ma'noda kornukopiya ochiladi. Buning uchun ular hayotni qadrlash va undan shikoyat qilmaslik juda muhim. Aks holda omad ulardan yuz o'girishi mumkin. İşte samarali davr keladi. Buning natijasida rahbariyatning sadoqati ham ortadi. Buzoq burji o'z hayotini tahlil qila oladi va boshlari bilan ishga kirmaydi. Shuning uchun siz har bir kunning barcha quvonchlarini sog'inishingiz mumkin. Atrofdagi qarama-qarshi jins vakillari diqqat bilan ko'rib chiqishga arziydi, chunki ulardan biri sizning taqdiringizga aylanishi mumkin. Bu haqiqiy romantik ertakka aylanishi mumkin. Qisqa chipaqa burji ular koinotdan katta sovg'a olishlari mumkin. Bu haqida quvonchli voqea bo'ladi va g'amgin fikrlarni haydab chiqaradi. Sizning haqiqiy niyatlaringiz haqida o'ylashga arziydi, chunki ular amalga oshishi mumkin. Shuni yodda tutish kerakki, hech narsa sizni baxtli bo'lishga to'sqinlik qilmaydi. Shu bilan bugungi videorolikimiz tugadi. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha, xayr ayt do'stlar, omon bo'ling.